Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, sizlar bilan Javohir. Navbatdagi zakazimiz tayyor bo'lmoqda. Namangan shahri Chortoq tumanida. Demak, kompyuterlar 11 komplekt offline o'yinlarni ko'taradigan zborka. Demak, bu zborkamizga hozir yana 20 ta komplekt qo'shib, offline o'yinlarni ko'taradigan zborka olishgan ekan. Shularni ham ustonovka qilib beramiz. Demak, 31 komplekt kompyuterlarni ustonovka qilib polni ishlatib beramiz. Ko'rishda davom eting. Chortoq shaharchasida Namangan viloyati Chortoq tumani. Obzorni ichkaridan davom ettiramiz. Demak, kompyuterxonamiz nomi Dust 2 ekan, Chortoq sentrda desa ham bo'ladi. Sentrdan shundoqqina o'ngga burilganda Yangiqo'rg'on tomonga ketadiganda chap tarafda keladi. Demak, hurmatli obunachilar, bu kompyuterlarimizni mana bu stolga o'rnatamiz. Demak, elektromontajini bashti qilib bo'lishdi hozir. Kompyuterlarni sekin ochib, uстановка jarayonini boshlab yuboramiz. Demak, hurmatli tomoshabinlar, eski kompyuterlarni o'rnatib bo'lindi va yangi kompyuterlarni ham kesini qo'yib bo'lindi. Hozir endi monitorlarni qo'yib, kabellarni ulab bir-biriga hammasini ishlatib beramiz. Demak, davom etamiz. Xo'p, davom etamiz. Demak, hurmatli tomoshabinlar, kompyuterlarimizni o'rnatib bo'ldik. Bu avvaliga 20 komplekt рабочий kompyuterlar klientimiz o'zi tomonidan olishgan, o'zlari tomonidan. Demak, kompyuterlarning yangisini ham olib kelib, bular yonadigan kes farqi. Konfiguratsiyasi почти bir xil. Xullas hammasini birgalikda o'rnatdik va endi bularni programmistlarimiz o'yinlarni yozib, polni ishlatib berishadi bir xil qilib. Demak, shunaqa xizmatlarimiz ham bor, hurmatli tomoshabinlar. Sizni avvalgi olib qo'ygan kompyuterlaringiz bo'lsa, eski kompyuterlar, ularni kuchaytirish yoki yangi yoniga qo'shish shunaqa xohish istaginglar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shu tarzda kelib o'rnatib, polni ishlatib beramiz administratorga ulab. Demak, tomoshabinlar, shu xizmatlar bo'yicha bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab shunaqa xizmatlarimiz bor. Demak, hozircha xayrlashamiz do'stlar. Videolar ko'p, sekin-sekin joylashib boshlaymiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosing. Hozircha xayr.